Assalomu alaykum, begimiz biznes qiziquvchilar. Mana bugun 4-dekabr 2021-yil. Ko'pchilik savol bo'lyapti. Chuvancha ko'payib ketsa nima qilamiz? Qayerga sotsak bo'ladi, nima qilamiz? Qanday daromad qilsak bo'ladi degan savol kelib tushyapti. Bu biznesda birinchi o'rinda chuvanchangiz ko'payadimi, ozayadimi? Begomiz ishlab chiqarish uchun boshlaysiz bu ishni. Birinchi daromad begomiz, asosiy daromadi. Qo'shimcha sifatida chuvanchalaringiz mana. Mana qilib har xil idishlarga solib, baliq ovi uchun, ovga chiqadiganlar uchun sotsangiz bo'ladi. Bunaqa idishlarga solasiz, ustiga buni qog'ozlar yopishtirasiz. Mana Kaliforniya chuvanchangi deb yozilgan begomiz so'rab ko'rgan o'zimizni brendimiz bor, telefon nomerlarimiz bor. Kimda kim chuvancha kerak bo'lsa telefon qilishlari mumkin. Shunaqa har xil ishlarga solasizlar. Buni har xil qarmoq markazlariga, baliq bilan shug'ullanadigan markazlarga, qiziquvchilarga o'tkazishingiz mumkin. Buni har xil qilib tayyorlab qo'yganmiz. Kichkinasi mana. Bu 100 grammligi bu. Zakazga qarab tayyorlab beraveramiz. Mana bu 400 grammlik. Va yarim kiloligi mana. Har xil o'lchamda, har xil gramni tayyorlab beraveramiz zakazga qarab. Kimga chuvancha kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqishlari mumkin. Betiga reklamamiz ham oddiymi, leska chiqarilgan mana, orqasi yopishib qoldingiz. Buni qirqib olib o'zingizni idishingizga yopishtirishingiz mumkin. Haqiqiy ishlab chiqarish mana, uy sharoitida yaxshi biznes. Bu begomiz biznes ko'p tarmoqli biznes sifatida shug'ullansa bo'ladi. Chuvanchangini baliqqa berib, baliq boqishimiz mumkin, ko'paytirishimiz mumkin. Brolyerchilikda ishlatishimiz mumkin. Brolyerga bersak juda effekti yaxshi, yaxshi semirtiradi. Sog'lom katta bo'ladi. Baliqlarga bersak ham baliqlar ham tez katta bo'lishga yordam beradi. Har tomonlama yaxshi biznes. Begomiz qilib sotsangiz ham bo'ladi, chuvanchangiz sotsangiz ham bo'ladi. Buni har xil ishlarda ishlatish mumkin. Hatto dori ham tayyorlasa bo'ladi bundan. Farmatsevtika sohasiga ham kerak bu. Ko'pchilik savol beradi, bu kelajagi bormi, vaqtinchalik narsa emasmi deb. Bu asli Kaliforniya chuvanchangi 1950-yilda Amerikada, Kaliforniyada o'ylab topilgan. Mana hozirgacha 70 yil bo'ldi. 70 yil ichida hali bu biznes yo'q bo'lib ketgani yo'q. Kuchaysa kuchayadiki, yo'q bo'lmaydi. Agar o'sha effekt bo'lmaganda, foydasi bo'lmaganda Amerika qanaqa rivojlangan davlat bu sohani tugatgan bo'lardi. Inqirozga uchrab yo'q faoliyat tugagan bo'lardi. Mana haligacha bu faoliyat davom etyapti. Navbatga xudo xohlasa davom etadi. Bu har tomonlama yaxshi biznes. Qiziquvchilar bemalol shug'ullanishingiz mumkin. Qanaqa savollaringiz bo'lsa, tushunmagan joylaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib oling, bo'lmasa telefon qiling. Qo'limizdan kelgancha javob berishga harakat qilamiz. Eng asosiysi bu biznesni boshlang. Hammaga tavsiya qilaman. Kam xarajat, ko'p daromad. Har tomonlama foydali biznes. Mehnat qiyin emas, ko'p vaqt sarflamaysiz. Kuniga atigi 1 soat vaqt sarflang. Bu biznes o'zidan o'zi yurib ketaveradi. Qo'shimcha ish sifatida ham foydalansangiz bo'ladi. Uydagilaringiz, aka-ukalaringiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz ham bu sohani qarab tursa bo'laveradi, suvini sepib tursa, ag'bay qarab tursa bo'laveradi. Mehnat qiyin emas, shug'ullansa bo'ladi. Bu biznesda bankrot degan narsa yo'q, faqat foyda. Uning uchun jiddiy shug'ullanish kerak va mehnat qilish kerak.
Bu üçten daromad ko'rishga ishonish kerak. Birinchi o'rinda ishonch, qiziqish va harakat. Bu biznesni boshlang, kam bo'lmaysiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa like bosishni unutmang. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lishni so'rab qolamiz. Yangi videolardan xabardor bo'lish uchun qo'ng'iroq tugmasini bosib qo'ying. Xayr, salomat bo'ling.